Tadbirkor davlat dasturi doirasida Sirdaryo viloyatining Sardoba tumanida yashovchi fuqaro bankdan kredit olishni maqsad qiladi. U o'ziga va o'g'liga rasmiylashtiriladigan kredit mablag'i evaziga parandachilik bilan shug'ullanib, oila ro'zg'orini tebratishni niyat qilgandi. Shundan so'ng bankka o'zining va farzandining hujjatlarini taqdim etadi. Oradan bir qancha vaqt o'tgandan so'ng faqatgina oila boshiga kredit chiqqani ma'lum bo'lgan. Hech qayerda ishlamaydigan fuqaro o'ziga chiqarilgan kredit mablag'i evaziga tadbirkorligini boshlaydi. Oradan 1-2 oy vaqt o'tgandan so'ng unga bank xodimlari qo'ng'iroq qilib, o'g'liga ham kredit ajratilganligini ma'lum qilib, o'g'liga kredit pullarini to'lab qo'yishini so'rashadi. Hayron bo'lgan fuqaro bankka keladi, tegishli hujjatlarni ko'tarsa, o'g'liga ham kredit ajratilganligini ma'lum qilib, bank xodimlaridan so'rasa esa muqaddam 6 marotaba sudlangan va bankda ishlab chiqib ketgan xodimini o'sha tegishli hujjatlarni olib turib, undan foydalanib, mazkur hujjatlarga kredit rasmiylashtirib, u kredit pullarini olib, o'z manfaatlari yo'lida ishlatib yuborganligini ma'lum qilishadi. Fuqaro kredit pullarini to'lab berishini aytganda, bank xodimi pullarni to'lashdan bosh tortadi. Bank xodimi kredit mablag'ini soxtalashtirgani uni 7-chi marotaba sud zaliga olib keldi. Bank xodimiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 167-chi moddasi 2-chi qismi BG bandlari bilan, shuningdek O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 228-chi moddasi 2-chi qismi B bandi bilan, Jinoyat kodeksining 59-chi moddasiga asosan, Jinoyat kodeksining 45-chi moddasini qo'llab, 2 yil 3 oy muddatga bank tizimida ishlash huquqidan mahrum qilinib, 2 yil 8 oy muddatga axloq tuzatishlari jazosi tayinlandi.